кесати гапирадиган. Фарҳод, Наргизга бугун яхши ko'rishimni aytsammi, aytmasammi? Yo'q, aytma. Nima qilasan aytib, yaxshi ko'rishingni. Bir 10 yillardan keyin borib aytasan, 30 yildan keyin borganda, ani nevaralarini parkka kirib o'qiyotgan ko'rib qol, aytasan, "Men seni shunday yaxshi ko'rganingimsan." Kesatmanangi. Farhod, salla mazza qilib cho'millaring bitta-bitta mana shu chiqsanmi ekan? Cho'milma, nima qilasan? Domda turasanmi? Ha. Shu domga borganingda bir vanniga suv to'ldirib cho'milasan, dachiginimga chiqding, va senga cho'milishga chiqmagansan, cho'milma. Yo yo, kep nima qilasan o'g'il? Bola doni kelaman deyapti. Yo'q, kep ovora bo'lma. Ertaga dachidan chiqib ketayotganimizda kelasan. Vayn tugaganidan so'ng. Yaxshi vayn chiqdi. Boplatdi lekin. Qandaydir bir shikoyat yozib qo'ydi. Qandaydir qilish shart emas. Yo yo, laykan bosish kerak emas. O'zi tepkilanib dabdali bo'lib ketsin bu vaynerlar. Nima qilasanlar? Qo'chol bo'lib ketgandi. Shunday tras.